Mana qaralaring, oqibatlaringga uruysanlarni. Mana Mashitga, Mamitga bitta kolani, Pepsi'mi qo'yib, bitta chaqchuqlarni qo'yib, bunda pista chaqib o'tirsak bo'ldi, bizga ko'p narsa kerak emas-u. Yo'q, sal o'sha restoran, pestaran bir narsalaringda yurishlaring kerak. Kech payt Mashitda ko'rishinglar. Eski pitanku mana kaptar yoni. Mana qaragin, javob hostelizerda ko'rdim-da, yopqovon. Yong'in yoqadi deyshibdi. Olib tigarchilik qilmasdan so'ro kindi yurgan. O'tgan safarga o'xshab uyingi dori tashib yurmay, men bitimga keldim. Cho'nligi tiqvoraman, chumo bitti kasal bo'lgansan. Vallohi doim yuragimda sizlar, qalbimda sizlar, men sizlarni sog'inaman. Shu ko'chada har qanaqa narsa sizlarni eslatadi demang-a-da. Mana misol uchun mana. Sizlarni esimga solib turadi. Begi mahallada Sasha kelsindan, Sashakan mopedlari ijbori. Men bitta san chiqarding, yo'lga sig'masding-da, o'tda mahallada yurardim. Sashaga baqirardi, quvlab chiqardi. Hali ham shu yerda yashasalar kerak. Sashaka Aziz, bog'chada yomon yig'loqi bo'lgansan o'rtoq. Mana bitta bog'cha opamiz Gulepadan qochib mashit yugurib yurardi. Esingda bo'lsa, mana daraxtlar ham katta bo'lib ketibdi. Oo, mana daraxtga san choptirgansan, tixichasida bilasanmi? Mana bular oq, u sari hali ham oqarmagan. Bolalar, men maktabga keldim. Ko'rasanlar, eslayapsizlar. Endi ancha o'zgarib ketgan uni. Bilasanlar, bizlarning pakalini oxirgi pakalini bo'lganda, bizda payt faiz bo'lgan. Hozir naqamiz. Bolalar bizadan keyin suvigan maytab. Muslim maytabi boshidagi do'konga chiqqan Mamitga esingda bo'lsa, Mamitdan shikolad bilan Mamitdan kirishki bitta-bitta o'g'irlagansan. O'sha Mamit kassadagi aka o'sha payt ko'rib eslab qolganligini so'rayotdilar. Mana hozir 1 minutda keladi hozir. Bolalar eslaringdan har kuni maktabdan chiqib 100 so'mlik Mamini olardi marojniyni. Suropini yaxshilab shimsi muzi o'zi qolardi eslaringdami? Bir kun Ismoil mashini og'ziga solib tili yopishib qolgandi. Rasa quyoshda turganmiz erishini. Ishqilib hech qachon ko'rishmas ekanmiz-da, mayli. Bich bo'lsalaringdan tinch bo'llaring.